Shu kunlarda tumanimizdagi idora va tashkilotlarda, o'quv muassasalarida, ovul va mahallalarda faoliyat olib borayotgan tuman xotin-qizlar qo'mitasining boshlang'ich tashkilotlarining umumiy yig'ilishlarida fidoi ayol-qizlarimizning jamiyatda tutgan o'rni, demokratik islohotlarni amalga oshirish jarayonidagi faol ishtiroki mamnuniyat bilan tilga olinmoqda. 17 sentyabr kuni Choyko'l ovulidagi aholi dam olish markazi binosida bo'lib o'tgan Choyko'l ovul fuqarolar yig'ini boshlang'ich xotin-qizlar tashkilotining umumiy yig'ilishi ham ochiqlik va oshkoralik ruhida o'tdi. Tashkilot a'zolarining faolligi yig'ilish kun tartibiga qo'yilgan masalalar bo'yicha muzokaralarda yaqqol aks etdi. Bo'lib o'tgan umumiy yig'ilish kun tartibiga havola etilgan asosiy masala O'zbekiston Respublikasini yanada rivojlantirish bo'yicha harakatlar strategiyasi to'g'risidagi hamda 2018 yil 2-fevraldagi xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash va oila institutini mustahkamlash sohasidagi faoliyatni tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonlari ijrosini ta'minlash bo'yicha Choyko'l ovul fuqarolar yig'ini boshlang'ich xotin-qizlar tashkilotining vazifalari to'g'risida boshlang'ich xotin-qizlar tashkiloti raisi Zulayho Allabergen va hisobot berdi. U o'z ma'ruzasida boshlang'ich xotin-qizlar tashkiloti tomonidan Choyko'l ovul fuqarolar yig'ini hududidagi mahallalarda yashovchi ko'pni ko'rgan onaxonlar, mahallalarning faol ayol-qizlar ishtirokida olib borilayotgan keng qamrovli targ'ibot tadbirlariga alohida to'xtalib o'tdi. Yosh avlod tarbiyasi, oilalar salomatligi, ona va bola salomatligi, ayol-qizlar o'rtasidagi tadbirkorlik, kasanachilik faoliyatini rivojlantirish, imtiyozli bank kreditlari asosida oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish hisobiga yangi ish o'rinlarini yaratish, giyohvandlik va diniy ekstremizmning ommaviy madaniyatning har qanday ko'rinishlariga qarshi kurashish bo'yicha hisobot davrida amalga oshirilgan ishlarga keng to'xtalib o'tdi. Hisobot ma'ruzasi yuzasidan muzokaralarda tuman xotin-qizlar qo'mitasi boshqaruv kengashi a'zolari, Taraqqiyot ko'zgusi gazetasi maxsus muxbiri Robiya Yo'ldoshova, Choyko'l ovul fuqarolar yig'ini raisi Komiljon Zarmekovlar ishtirok etishib, ovul xotin-qizlari hayotidagi ijobiy o'zgarishlar bilan birga yechimini kutayotgan muammolar ham mavjud ekanligini ta'kidladilar va boshlang'ich xotin-qizlar tashkiloti faoliyatini qoniqarli deb baholadilar. Yig'ilishda Choyko'l ovul fuqarolar yig'ini boshlang'ich xotin-qizlar tashkiloti raisligiga shu lavozimda ishlab kelayotgan Zulayho Allabergenova bir ovozdan qayta saylandi. Shuningdek, tuman xotin-qizlar qo'mitasi konferensiyasiga ko'rsatilgan delegat nomzodi ham yig'ilish ishtirokchilari tomonidan ma'qullandi. Umumiy yig'ilish ishida tuman hokimi o'rinbosari xotin-qizlar qo'mitasi raisi Maryam Ahmedova, oila ilmiy amaliy markazi tuman bo'limi rahbari Gulshod Yusupova hamda tuman xotin-qizlar qo'mitasi mutaxassislari ham ishtirok etdilar. Umumiy yig'ilish yakunida Choyko'l aholi dam olish markazi san'atkorlari ishtirokidagi konsert dasturi namoyish etildi. Qipchoq ovul fuqarolar yig'inidagi boshlang'ich xotin-qizlar tashkilotining ham shu kabi yig'ilishi o'tkazildi. Unda boshlang'ich tashkilot raisining hisoboti tinglanishi bilan birga O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasining yangi tahrirdagi nizomi loyihasi ham muhokama qilindi. Loyiha bo'yicha tashkilot a'zolari tomonidan bildirilgan takliflar hamda tashkiliy masala, shuningdek, boshlang'ich xotin-qizlar tashkiloti faoliyatiga taalluqli boshqa masalalar ham ko'rib chiqildi. Yig'ilishda so'z olganlar boshlang'ich xotin-qizlar tashkilotlari oldida turgan dolzarb vazifalar, demokratik islohotlar jarayonida faol xotin-qizlarning o'rni, diniy ekstremizm, ommaviy madaniyatning har qanday ko'rinishlarga qarshi kurashishda hamda yosh avlod ta'lim tarbiyasida ko'pni ko'rgan onaxonlar bilan faol va jamoatchi ayollarning tutgan o'rni haqida qimmatli fikr-mulohazalarini bildirdilar.